O'tgan uchrashuvdan gapdan ketdi, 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 ketdi. Ofsayd yo'qmidi? Turg'unboyevda yo'q. Ikkinchi qavatda uzatma va zarba. Voy, ko'ryapmiz. Bobur hozir yo'llayapti do'stlar. Navbatdagi hujum, ehtiyot bo'lish kerak. Raul Ximenez bilmaslik kerakda. Endi chap tomonda tashkil etishyapti. Jaloliddin Masharipdan zo'r pas bo'ldi. Va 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 ur. Keyingi zarba. Gol! Gol! Gol azizlar! Azizbek Turg'unboyev tanaffusga jamoamizni uni zaxirada o'tkazgan. Voy, ehtiyot bo'lish. Voy, yana Raul. Buni qo'yishmi? Ey. To'p darvozaga kirib ketyapti. Borib urmadik xolos. Ha, mana bu joyda to'pni uzoqlashtirib yuborgani. Hushtak chalindi, ruxsat oldi. Tepada. Va ajoyib gol kiritadi. 3-3.